Assalomu alaykum aziz Termiz TV YouTube kanalining obunachilari. Sizlar uchun juda ham uzoq kutgan videomiz mana bugunga sizlar uchun bag'ishlanadi. Ko'p kishi kommentariyada yozganlar, Termizda boshqa joylarini ham cho'liqni tushiring aka deb yozganlar uchun men sizlar uchun mana shaxsiy video chiqardim. Endi qo'ldan kelguncha sizlar uchun mashina ichidan turib videoga olib sizlar uchun ozgina parcha bo'lsa ham shaharimizda yangi holatini sizlar uchun videoga tasvirga olib kanalimizga yuklab qo'ydim. Bemalol tomosha qilib, ozgina sog'inganlar bo'lsa, yurtimizdan uzoqroqda musofirchilikda yurgan aka-ukalarimiz yo opa-singillarimiz bo'lsa, bemalol tomosha qilib, bizni kanalda kuzatib yurishingizda istab qolardik. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab bizni kuzatishda davom eting va biz videoni boshladik. Aziz obunachilar, esingizda bo'lsa, mana bu yerda yubiley o'zimizda eski magazin bor edi. Hozir narada yonida yangi Korzinka degan oziq-ovqat magazinini qurilib, popular o'zimizda shahridagi bitta magazinlardan biri bo'lgan. Va mana bu yerda esingizda bo'lsa, Do'stlik parki bor edi oldinda. Endi bir 15 yil, 10 yil, 15 yil oldinlari mana shu parkka kelib biz pastani bayramlarimizni o'tkazardik. Hozirda esa juda ham chiroyli bir bog' yangi holatdagi ko'rinishni o'zi ko'rasizlar. Buni sizlar ham ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. 2 yil oldin, 3 yil oldin o'zimizning Navro'z bayramida mana shu yerda mustaqillik bayramida prezidentimiz mana shu bayramda boshqa viloyatdagilarni chaqirtirib, shu yerda o'zimiz bayramni o'tkazgan edik. O'sha bog' mana shu bo'ladi.